Demak, video ostidagi ссылка bo'yicha o'tganimizda biza quyidagi holatga tushamiz. Bu yerda sariq tugmada mana o'zi bitta turibdi, Open Account tugmasini bosamiz. Demak, birinchisida o'zimizni yashab turgan yurtimizni kiritamiz, ya'ni O'zbekiston. Ikkinchi qatorda Gmail pochta kiritamiz. Iloji boricha Gmail bo'lsin, do'stlar. Yahoo, Yandex yoki bo'lmasa Mail.ru'ni man tavsiya qilmayman. Faqat Gmail pochta bo'lsin iloji boricha. Pochtani kiritdim, endi parol o'ylab topamiz. Demak, parol qo'yayotgan paytimizda 8 tadan 15 tagacha harf bo'lishi kerak. Mana oxirgi qatorga qaranglar, "Don't use special characters" degan yozuv turibdi. Ya'ni har xil simvollarni, belgilarni qo'ymaymiz. Masalan, deylik, hamma o'zini ismini yozib turib, tug'ilgan yilini yozib qo'ysa bo'ladi. Akmal katta harf bilan 1994. Bo'ldi, tamom. Hech qanaqangi pastdan chiziqcha yoki bo'lmasam chiziqcha, qanaqadir belgilar qo'yish shart emas. Mana shu ham parol o'rnida o'tadi. Mana qaranglar, men parol yozdim. To'rttala qator ham галочка turibdi yashilda. Demak, men parolni to'g'ri qo'ydim. Hammasini to'g'ri kiritdim, do'stlar. Endi Continue tugmasini bosaman. Demak, biza уже kirdik kabinetga. Bu yerda demo account, real account degan hisoblar chiqdi. Bularni ochish shart emas, просто tepada X ni bosamiz, ya'ni закрыть qilamiz. Menyuga kiradigan bo'lsak, log out tugmasini bosamiz. Pastda выход degan tugmani bosamiz. Biz chiqib ketdik hozir kabinetimizdan. Endi Google Chrome ga kiramizda, поиск ga exness.com deb yozamiz, o'zimiz ручной kiritamiz. Kirdik. Yana Open Account tugmasini bosamiz. Biza kabinetga kirishimiz kerak-ku. Bosganimizdan so'ng, do'stlar, pastga tushamizda, biz уже registratsiyadan o'tdik, bizga registratsiya kerak emas. Endi Sign in now degan tugmani bosamiz, chunki bizada уже akkaunt bor. Demak, birinchisiga o'sha Gmail pochtamiz va parolimizni yozamiz. Registratsiya paytida login parolimizni albatta bloknotga yozib qo'yamiz, do'stlar, telefonda qolib ketmasin yo miyada qolib ketmasin. Sababi parol esinglardan chiqib qolishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Shuning uchun daftarga обязательно yozib qo'yamiz, do'stlar. Demak, man hozir login parolimni kiritdim, Continue tugmasini bosaman. Ko'rib turganingizdek, do'stlar, mana kabinet manga ochildi уже. Mana tayyor счет ham berdi. Mana ko'rib turibsizlar, MT5 da real 919 243 88 raqamli bizaga счет ni sistemani o'zi avtomatik ravishda berdi. Bizaga bu счет kerak emas, shuning uchun xohlovchilar qoldirsin. Masalan, man shundoq настройка siga kiramanda, mana burchakda turibdi, shuni ustiga bosamanda, arxiv akkaunt eng pastidagini tanlab, arxivga o'tkazdirib yuboraman. Man o'zim boshqatdan yangi счет ochaman keyinchalik, buni ham sizlar bilan ko'rib chiqamiz keyin. Endi qaranglar, bizani qiladigan ishimiz birinchi o'rinda verifikatsiyadan o'tish. Shuning uchun Become a real trader tugmasini bosamiz, tepada turibdi Verify email, ya'ni biza hozir Gmail pochtamizni verifikatsiyadan o'tkazdirishimiz kerak. Send me a code tugmasini bosamiz. Gmail pochtamizga Exnessdan kod keladi, o'sha kodni hozir kiritamiz. Mana menga kod keldi: 451 501. Continue. Telefon raqamimizni ham kiritamiz, o'zimizni рабочий nomer bo'lishi kerak. Telefonni kiritdik. Xohlovchilar SMS, xohlovchilar call tanlashi mumkin, lekin ko'pchilik holatda biza SMS tanlaymiz, sababi SMS kelsa, bizga kod keladi oltitalik, shuni kiritamiz. Xuddi mana Gmailga kelgandek telefonni ham verifikatsiyadan o'tkazib qo'yamiz. Send me a code tugmasini yana bosamiz. Telefonimizga hozir kod SMS tarzida keladi, shuni kiritamiz. Так, mana kiritdim, Continue tugmasini bosaman. Так, first name, last name, ya'ni ism, familiyani kiritamiz. Pasportda qanday bo'lsa, shundoqligicha yozamiz. Shaxsiy ma'lumotlarni kiritayotgan paytda familiya, ismlarni hammasini pasportda qanday bo'lsa, shundayligicha kiritishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchisida ismimizni kiritamiz. Last name degan joyga familiya. Так, mana bu joyda gender degan joyida jins tanlaymiz va tug'ilgan yilimizni. Demak, adres degan joyiga yashab turgan manzilimizni, ko'chamizni nomi, uyimizni raqamini kiritsak yetadi. Shahar, tuman, MFY, QFY deb o'tirmanglar. Ko'chalarni nomi, uylarni raqami, bo'ldi. Так, hammasini to'ldirdik, Continue tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, biza verifikatsiyani bir qismidan o'tdik. Endi mana Complete verification tugmasini bosamiz, pastda turibdi. Ya'ni verifikatsiyadan to'liq o'tamiz. Так, profession, industry degan joyiga nima ish bilan shug'ullanasizlar? Shuni yozib qo'yishinglar mumkin. Bu yerda hammasi inglizcha, do'stlar. Hozir mana kimdir student, kimdir arxitektor, kimdir IT разработчик, kimdir iqtisodchi va hokazo. Masalan, man hozir other deb yozib qo'yaman, boshqa degani. Так, mana bu joyga ham other deb yozib qo'ysak bo'ladi. Lekin hamma o'zini kasbini yozishi kerak. Demak, birinchi testga employment status degan joyiga biza nima deb yozsak, nimani tanlasak bo'ladi? Student deb tanlasak bo'ladi. Chunki man hozir verifikatsiyadan o'tkazayotgan inson haqiqatdan ham student. Так, ikkinchi qatoriga trading bilan shug'ullanganmisiz oldin, deyapti. Endi kim qancha vaqt trading bilan shug'ullangan? 1 yilmi, 2 yilmi, 4 yilmi? Masalan, shug'ullanmaganman deb tanlayman man. Так, akkaunt ochishdan maqsad nima, deyapti. Uchinchisida investitsiyani tanlaymiz. Qancha daromad topasiz? 0 dan 20 minggacha. Qancha daromad xohlaysiz, deyapti bu yerda. 0 dan 20 minggacha buni ham. Так, mana bu joyda, do'stlar, qaranglar. Employment business deb tanlaylik mana shu ikkinchisini. Hammasini tanlab chiqdik. Endi continue tugmasini bosamiz. Bosganimizdan so'ng biza уже, qaranglar. Birinchisiga pasportimizni rasmini joylashimiz kerak bo'ladi. Kimda pasport bo'lsa, oldi tomoni bo'lishi kerak, tiniq rasmga olingan bo'lishi kerak, to'rttala tomoni ham ko'ringan bo'lishi kerak, qirqilib, boshqa qilib yo bir narsa yopib qolmasligi kerak, do'stlar. ID karta bo'lsa ham tiniq rasmga olingan bo'lishi kerak, xira bo'lib qolmasligi kerak. Xira bo'lsa, do'stlar, verifikatsiyadan qaytaradi, отказ qiladi. Iloji boricha skaner variant bo'lsa yaxshi bo'ladi. Demak, sariq tugmani bosamiz, upload documents degan tugmani bosganimizda, qaranglar, bizaga qaysi hujjatni yuklaysan deb boshida so'raydi sistema. Pasport, haydovchilik guvohnomasi, ID karta и qanaqadir hujjat yana. Man hozir ID kartani tanlayman. Tanlaymanda, mana bu joyida, qaranglar. Birinchisida ID kartani oldi tomoni, the front of your document, deyapti. Ikkinchisida upload the back of your document, ya'ni orqa tomoni. Ya'ni ID kartanglar oldi va orqa tomoni rasmga olingan bo'lishi kerak. Tayyor bo'lishi kerak, galereyada turgan bo'lishi kerak. Men hozir tayyorlab qo'yganman, menda tayyor. Shuning uchun birinchisiga oldi tomonini yuklayman, ustiga bosaman. Birinchisiga mana yukladim oldi tomonini, endi ikkinchisiga ustiga bosib, orqa tomonini ham yuklayman. Mana ko'rib turganinglardek hujjatlarni yukladim. Endi submit document tugmasini bosaman. Bosganimdan keyin mana ketdi. Endi ikkinchisi verify residence, ya'ni biza o'zimizni yashab turgan adresimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Bunga nimalar kiradi? Bunga bankdan выписка, справка, elektr, gaz, suvga, свет ga to'lovlar, kommunal to'lovlar agar uy nominglarda bo'lsa yoki bo'lmasam shtraf to'lagan bo'lsanglar, ГАИ da sizlar o'zinglarni nominglarga chiqqan bo'lsa, u ham o'tadi. Sababi u yerda ham ism, familiyanglar, yashash adresinglar mavjud. Va hokazo hujjatlar kerak bo'ladi. Pasportni orqa tomoni, propiska tomoni o'tmaydi, do'stlar. O'tmaydi. Endi hozir bizada ikkita variant bor. Ya'ni birinchi variant bankdan spravka olishimiz kerak. Qanaqa spravka bo'ladi? Masalan, kimni qaysi bankdan kartasi bo'lsa, Uzcard, Humo ochtirgan bo'lsa, deylik, Infin bankdan mani Uzcard'im bor yoki Humoyim bor. Man Infin bankka boramanda, u yerdagi xodimlardan mana shu kartaga menga spravka ko'rinishida bitta hujjat qilib beringlar deyman. U yerda nima yozilgan bo'ladi? Haqiqatdan ham shu kartani egasi shu ismli shaxs mana shu yerda istiqomat qiladi, haqiqatdan ham bizani bankimizni mijozi degan ma'noda o'sha pechatlari bilan bitta spravka qilib beringlar desam, spravka qilib berishi kerak. Manga o'sha man karta olgan bank shunaqa menga hujjat qilib berishi kerak. Nimaga deb so'raladigan bo'lsa, to'g'risini aytilaveradi, shu forex brokerdan verifikatsiyadan o'tayotgandim, shunga hujjat kerak deyiladi. Ikkinchi variant my.gov.uz saytidan tayyor qilib yashash manzilimni PDF faylda yuklab qo'yganman telefonimga. Hozir shuni загрузить qilamiz. Qanday qilib ushbu saytdan yashash manzilinglarni elektron variantda скачать qilishni videoga ссылка sini yuqorida hozir qoldiraman. Bemalol o'tib ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Mana ko'rdinglar, do'stlar, yukladim, hammasini joyladim. Endi submit document tugmasini bosib qo'yamiz. Endi kutamiz. Bo'ldi, kerakli hujjatlarni jo'natdik, endi kutamiz. Tepada mana X, закрыть qilamiz buni. Так, mana kabinetimiz, mana bitta обновление beramiz. Ko'rib turganinglardek, do'stlar, biza hujjatlarni tekshiruvga jo'natdik. Mana tepada statuslarni ko'ryapsizlar, ikkalasida ham уже обработка bo'lyapti sizlarni hujjatinglar degan status bizada turibdi. Agar biza verifikatsiyadan o'tsak, mana shu joy, do'stlar, yo'qolib qoladi, bizada уже yo'q bo'ladi. Bu degani verifikatsiyadan 100% o'tdik degani. Agar hujjatlarimizni отказ qiladigan bo'lsa, mana shu sariq значок o'rnida qizil rangda X, ya'ni sani hujjating qaytarildi, mana bunaqangi доработка si bor ekan yoki bo'lmasa mana bunaqa qilib, tiniqroq qilib yoki bo'lmasa boshqacha hujjat qilib jo'natgin deb sababini ham o'zi aytadi, do'stlar, agar qaytarsa. Agar o'tadigan bo'lsa, bu narsalar bizada yo'qoladi полный. Hozir videoni pauzaga qo'yaman, sizlar bilan birgalikda buni ko'ramiz, o'tdimi, o'tmadimi. Ko'rib turganinglardek, biza muvaffaqiyatli ravishda verifikatsiyadan o'tdik. Xudo xohlasa, mana ko'rdinglar, telefon variantida qanday qilib registratsiya, verifikatsiya va eng asosiysi mygov.uzdan qanday qilib yashash to'g'risida hujjatimizni olishni ham sizlar bilan birgalikda buni ham ko'rib chiqdik. Sababi ko'p holatda Exnessda muammo bo'layotgandi. Aynan mana shu joyga kelganda foydalanuvchilarimizni hujjatini отказ qilib yotuvdi Exness. Mana shu hujjatni lekin bittada olyapti, do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, manda уже status yo'qoldi tepada, уже man verifikatsiyadan o'tdim. Bemalol hisob raqam ochib, pul solib ishlashim mumkin bo'ladi. Keyingi videolarimizda, xudo xohlasa, sizlar bilan telefon variantida qanday qilib hisob raqam ochish, qanday qilib Visa kartadan pul solib, pul chiqarishlarni ham ko'rib chiqamiz va albatta MetaTrader 4 va 5 savdo terminallariga ham hisob raqamni ulashlarni ko'rib chiqamiz. Videomiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, kanalimizga подписаться, layk va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishinglarni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishgungacha xayr, salomat bo'linglar.